Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga pisochni xamir o'rtasida jema bor pirog pishirishi tayyorlash jarayonini ko'rsatib bermoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. Juda ham tayyorlanishi oson, mazali. Bitta tuxum chaqib olamiz. 80 gram shakar solib, vinchka yordamida aralashtirib o'ramiz. 100 gram eritilgan sariyog yoki margarin eritib, uni ham solamiz. 300-330 gram taxminan un ketadi. Unimizni elakdan o'tkazib, bir choy qoshig'ida razlik etil solib, qo'lga yopishmaydigan yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirimiz tayyor bo'lgandan keyin 30 daqiqaga tindirishga olib qo'yamiz. O'rtasiga solinadigan nachinkasi bu ixtiyoriy. Xohlagan jemlardan foydalanishingiz mumkin. Xohlasangiz tvorogli nachinka qilishingiz mumkin. Men bugungi pirogimga malinali jemdan foydalandim. 0,5 sm qalinlikda dumaloq yoyib olamiz. Xamirimizni pergament qog'oz ustiga qo'yib, yonidan 5 sm qoldirib, jemimizni surib olamiz. Bir tekisda qilib, keskich yordamida bir barmoq oralig'ida lentala kesib olamiz yana yonidan u bezak uchun va chiroyli qilib shakl berib chiqamiz. Ekranda ko'rib turganingizdek qilib o'ngga chapga qilib xamirlarimizni yopishtirib chiqamiz. Qolgan xamirimizni yoyib, chiroyli qilib lentala kesib olib, ustiga ekranda ko'rib turganingizdek qilib bezak berib olamiz yana. Tuxum sarig'i surib, oldindan qizdirilgan gaz pechimizda ust qizarguncha pishirib olamiz. Juda ham tayyorlanishi oson. Jemlari bilan xushxo'r, mazali bo'lib chiqadi. Tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Juda ham ko'p vaqt sarflamaysizlar. Mana pirogimiz pishib chiqdi. Atrofiga yana ham chiroyli bo'lish uchun saxrni pudra sepib oldim. Bu ustani o'zingizning ixtiyoringizda yana bezak berish. Kanalimga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Videolarim yoqotgan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Kommentariy va fikrlaringizni qoldiringlar. Tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman. Juda ham mazali, xushxo'r pisochni xamirlari tayyorlab ko'ringlar. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Keyingi videolarimgacha sog' salomat bo'linglar, e'tiboringiz uchun rahmat.